Cazcı kursoşumuzu, tüyü. Kadırdan dostumuz, ülkemiz, kursoşumuz. Bir kursda maçta yaxşı günü de şerik bulup durganımızdan jüdayam kursağımız. Navara to'yla gan kelish nasib bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Sağ ol. Sağ bo'ling. Charchama, yo'l tutmaydi. Ha. Rohatlarni, rohatni, rohatlarni ushab o'rganmaganman. Jon biz uchun qadrli bo'lgan ukam Behruz, Behruz joni to'y bo'layapti, nikoh oqshomida o'tiribmiz. Mosfet mustaqillik kuniga o'z turnirini e'lon qiladi. Turnirda ishtirok etib, qimmatbaho sovg'alarga ega bo'ling. Bosh sovrin esa 4,5 ming euro. Turnirda ishtirok etish uchun kommentariyadagi silkadan o'ting va promokod joyiga turnir so'zini kiriting va mustaqillik kunini biz bilan nishonlang. Aziz tomoshabin, bugun 5-sentyabr. Yakkasaroy to'yxonasida bugun ukamiz Behruz Tohirovni to'ylarda barchangiz bilan ko'rishib turamiz. Assalomu alaykum. Bugun jajji kursdoshimizni to'yi. Jajji kursdosh deyishimizda sabab eng kichkinamiz Behruz edi. Behruzjon ukajonim, tabriklayman. Baxtli bo'lgin. Keyingi yil xudo xolasa farzand to'ylaringda ham o'tirish nasib qilsin. Nimaki yaxshi niyat qilgan bo'lsanglar, barchasiga erishinglar. Omad tilayman. Shokus kanaliga ham rahmat aytaman. Nima uchun mana shunaqangi yaxshi kunlarni doim yoritib boradi. Omad tilayman, ishlarga omad. Doim mana shunday xalq nazaridan qolmanglar. Rahmat. Amirxon, I'm not afraid to die.
do'stlar, qadrli mehmonlar, yurtdoshlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar haqiqiy baxt visol hamda shodlik tantanasiga. Yana bir bor assalomu alaykum aziz mehmonlar. Biz yuqorida ta'kidlaganimizdek, mana shunday faizlik oshinaga tashrif buyurgan har bir azizlarimiz o'zlarining eng samimiy tilaklar bilan tashrif buyurishgan. Keling, hurmatli hamkasbim, mehmonlarimizni uzoq kuttirmasdan bugungi oqshomning rasmiy qismini ochiq deya e'lon qilsak. Albatta, bugun badiiy qismga hammasi tayyor va kelinimiz hamda ko'z bugungi baxtli tantanasini munosib tarzda taqdim etamiz va o'tkazamiz va aytishkiraki, zalda hurmatli ijodkorlarni, ustozlarni ko'rayotganimdan bog'oyatda xursandman. Ularning tashrifi esa bugungi manzaraga, bugungi ayyomga o'ziga xos bir demak faizli olada taqdim etyapti. Jonim nadir oq bulut, bizniki butun olam. Aslida xayol qilsam, shudir mo'jiza jonim. Hammaga assalomu alaykum. Bugun qadrdon do'stimiz, ukamiz, kursdoshimiz Behruzni mana shunaqa yaxshi kunida sherik bo'lib turganimizdan juda ham xursandmiz. Ikkala yoshga faqat yaxshiliklar, faqat baxt tilaymiz. Xudo xolisa qo'sha-qo'sha farzandlar bilan Alloh siylasin, ishlariga baraka bersin. Nima deymiz? Behruz o'zi yaxshi yigitsan, bunaqa yaxshi kunlaring ko'p bo'lsa, mana shunaqa yaxshi kunlarda har doim biz yoningda turaylik. Ota-onalarni tabriklayman, to'ylar muborak bo'lsin, baxt tilayman. Shu ko'z ishlariga ham omad tilaymiz. Behruzjon bilan kelinimiz Diloramxonlarga baxt saodat tilayman. Sizlarga baxtli ota-onalik ham nasib etsin. Baxtingiz ham mana shu bo'shagingizga o'xshab chiroyli bo'lsin ilohim. Jonim oshiq so'zimni tingla. Men sen uchun yashayman endi. Senga bo'lgan sevgimni angla. Mehrimni senga to'shayman endi. Yıldız Hanım Osmanova kuyruğuyla merhamet.
Agar Behruz hamda Dilorom tayyor bo'lsalar, ularni davramiz markaziga taklif qilamiz. Keling aziz mehmonlar, mana shunday hayajonli daqiqalarda kelin hamda kuyovimizni qo'llab-quvvatlagan holda qarsaklaringizni balandroq chalib turishingizni iltimos qilamiz. Başkaki nabattaki maksus koşu desem, bugün tantanaki bugün yokşamızda şahsen kelinimiz hem de köşe takdim etmedi. Ve sahnede ise özgü xas icatkar. Bu için kaderli bugün insan Ravşan Sabirov Kulay'da. Merhamet, sarı için. Evvela bu yaşlarımızdan tebrikliyimiz. Bilerim uzaklar. Bak, hiç bitsene. Ede bir ses için de var. Merhamet. Сердце моем, ночью и днем, мысли мои о тебе одной. На закате дня ни свет, ни заря вновь покидает покой. Я в плену любви, догораю дотла, в мою жизнь ты как сказка вошла. Bo'ldim, simayim. Avvalambor. Nilufar xon onalarini tabriklayman. Farzandlarini bugun to'ylari ekan. Samiy g'lamni eng kerakligi baxtli bo'lishsin. Assalomu alaykum, shoh berdi. Tabrikliyimiz. Toyla zor buldu, faizli buldu. Allah yaxşı farzand tabiyosu. Sizi hem tabrikliyim. Navara toyla gəndi gələk nəsb olsun. Umurinə sağ olsun. Rahmat. Sağ olun. Sağ olayım. Çərçəmə yobu kütməyə de. Rohatlan, rohat,
Rahatlanı. Uşak oraya mı gelmem? Rahatlanı. Rahat de korup yürüyün. Nilüfer bana, mahşun da alıydı bana, sinir canım. İlahım, vaktli busun. Rahmet baba. İlahım, kutbara gelip yürüyün busun. Beşik toy, oğul toyla tıkış nasıl kız. Hem eyle, omet ile versin. Kuda bu ay. Yokşak, yaş bulup. İnşallah. İki ağız, iki ağız. Tilekleriz bu sen. Assalamu alaikum aziz dostlar, muhlislar. Mana bugün yana bir yaxshi bir xonadonning yaxshi kunda ishtirok etyapmiz. Kuyov bola Behruzni hammamiz qachon uylanar ekan to'yini kutdik. Men mana shu yoshlarga eng baxt tilayman. Qo'sha qarisin, yaxshi yaxshi farzandlar ota-onalari bo'lib, hamma havas qiladigan chiroyli oila bo'lsin. Tabriklayman. Qo'sha qarilar. Rahmat. Ayol, Behruz uka jonim, to'yim muborak bo'lsin, baxt tilayman. Baxtli bo'linglar, qo'shaqaringlar, hamma yaxshi niyatli sizlar uchun uka jonim. Nilufar opam baxtingizni ko'rib yursinlar, hamma yaxshi niyatli sizlar uchun to'yim muborak bo'lsin, sog' bo'linglar. Mana endi odam ko'pasi gap qo'yinglar, mabodo. Nima qilish kerak? Kelinchiyo balaga tilayman. Behruz o'zi ko'zimizni oldida ulg'aygan yigit. Mana bugun vaqt juda tez ekan. Vaqtini topdi. Vaqt otalik martabasiga musharraf qilsin, shu vaqt yetkazsin. Besh to'ylarda ko'rishilik. Behruz qo'shaqaro kimkam. Ota-onang rohat edib ko'rsin. To'ylaring muborak bo'lsin. Baxt, baxt, baxt. Sog'lik, shodlik. Boylik tilayman. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, aziz do'stlar. Bugun o'zimiz uchun, biz uchun qadrli bo'lgan ukam Behruz, Behruzjonni to'yi bo'lyapti, nikoh oqshomida o'tiribmiz. Behruz ukamga baxt saodat tilayman. Xudo xohlasa keyingi yil beshik to'ylarda ham xizmatda bo'lish ilohim nasib qilsin, yelka-yelka turish ilohim nasib qilsin. Oilaviy baxt tilayman ukajonim. Xudo xohlasa beshik to'ylaringda xizmat qilinglar. Sog' bo'l, salomat bo'l.
Sobirovni taklif qilamiz. Marhamat. Başım benim kopsun, top bulsun.
O'ziga xos ijodkor Hilolaxon Hamidova ham kechamizda mehmoni. Hilolaxon, xush kelibsiz. Oqshom muborak bo'lsin. Bugungi tantana. Yedili Farapamni o'zlarini sevgan qo'shlari bor. Agar mumkin bo'lsa ijro etib berasiz. Boshamiz Dilaramxonning qayni singillari ularga chiroyli salomlar bo'lsin. Qani qani? Ado og'zi sochiga, oyoqlarga